Nimadir qildimmi? Ha? Nima deb o'ylaysiz? Nega kelding? Ha? Kecha kafeda, restoranda birga o'tirib qoldik. Siz ichgandingiz. Keyin menga sevgi izhor qildingiz. San yur desa kevrasanmi? Ha? Ha? Bilmay qoldim. Nimani bilmaysan? Bilmay qoldim. Kallang yo'qmi sani? Menga qara. Yig'lashni yig'ishtir, tushundingmi? Bo'lar ish bo'ldi. Bo'ldi. Menga qara. Men seni zo'rlamadim, to'g'rimi? To'g'rimi? O'zing kelding. To'g'rimi? Nimaga yig'layapsan unda? Ha? Nimaga yig'layapsan? Menda bu birinchisi. A?